Labo avtomobildan so'ragan obunachilarimizga Labo koreyski variantidan 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil. Ana ichki holatlari stiklopajomniklarda polnisch ishlaydi. Ana. Haydafon. 5 talik korobka. Aka, bu qancha yuragan? 172 000. Poliglar tashalgan mashinaga balonlari yaxshi holatda. Bu gaz o'rnatilmagan-a? Yo'q, propan zavodskoy. Propan zavodskoy. Propan zavoddan propan bilan benzinga. Propan konditsioner. Propan konditsioner. Konditsioner ham bordan, aka? Konditsioner ham bor, stiklopajomniklarda. Ana, tentlar qilingan chiroyligina bir. O'zi zavodskoy tentlik. Bularni rusori ham qattiq bo'lsa kerak-a, aka? Yo'q. Bularga nisbatan o'zimiznikiga nisbatan qattiqroq. Bu quvvatroq. Ramalar ham bor. Bu usullarni qilinganmi yoki yo'qmi? Yo'q. Usullarni qilinmagan. Tayyor konditsionerlari ham bor ekan. Ismoilni o'tgan konditsionerni. Narxini qancha deyapsizki? 13 000. 13 000. Kam bor. Savdo ko'rdilarmi aka? Yo'q, hali berda qilmadilar. Berda qilmadilar. Bu ana ko'ringlar. Labo avtomobili. Bunisi ham sizam? 13-chi. 19. Bu tarafda 19 bor edi. Bunisi tent yo'q. Bu qancha yuragan aka? 156 000. Buni ham konditsionerlari bonusi bor-a? Buni ham konditsionerlari ham bor. Tayyor. Tagidan konditsioneri ham o'tgan propan zavodskoyda. Aylodan zapas kuponlari u tarafda turibdi. Ochilmagan. Balonlari ham. Ko'p balonlarda. Anchagina xizmat qilib beri. Labo so'raganlar. Aka, bunisini narxini qancha deyapsizlar? 13,5 kam bor. Bo'ldi. 13,5 so'rayaptilar, kam bor deyaptilar. Mana. Labo koreyski variantidan.